Qandli diabeti bor insonlar uchun qandni tushiradigan bittagina oddiy usul. Xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'rsangiz bu usul haqida ma'lumotga ega bo'lasiz va uni hayotingizga tatbiq qilish orqali qandli diabetni to'liq boshqarish imkoniyatiga egasiz. Assalomu alaykum. Sizlar bilan sizni sog'lig'ingizni sizdan da ko'proq o'ylaydigan Bobur doktor. Ha do'stlar, to'g'ri eshitdingiz. Shunday bir usul borki, u qandni to'liq nazorat qilishga yordam beradi. Oddiy, hammamizni hayotimizda har kun, har soniyada, har daqiqada uchraydi. Faqat unga ozgina e'tiborli bo'lish kerak va ozgina dangasalikdan chiqish kerak xolos. Hoziroq videoni like-sharingizni bosib qo'ying, qo'llab-quvvatlang bizni. Nimadir savollaringiz bo'lsa, albatta kommentlarda yozib qoldirishingiz mumkin va obuna tugmasini bosib qo'ying. Ya'ni bu qilgan ishlaringiz faqatgina bizni mana bu suhbatimizni boshqa insonlarga ham yetib borishiga shunchaki ko'makchi bo'ladi va ular ham siz tufayli hayotlarini o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Agar siz ular ham hayotini yaxshi tomonga o'zgartirishini xohlasangiz, o'sha qo'lchani qizartirib qo'ying do'stlar. Demak, shunday bir usul borki, u haqiqatan hayotingizni o'zgartiradi. Bu qanaqadir ovqat emas. Bu qanaqadir meva emas. Bu qanaqadir yeydigan nimadir mahsulot emaski, sizni hayotingizni o'zgartiradigan bo'lsa, esingizdan chiqarmang. Hech qanaqa qandni tushiradigan, yeydigan mahsulot yo'q. Hech qanaqa. Oddiygina haqiqatni tushunib olishingizni xohlagan bo'lardim. Tashqaridan og'iz bo'shlig'iga kiritgan har qanday narsangiz, har qanday nima bo'lishidan qat'iy nazar, faqatgina suvni kaloriyasi 0 ga teng. Qolgan har qanday mahsulot tashqaridan kirdimi, u ovqat bo'lishi shart emas. U qozonda qaynashi, ichiga piyoz solingan va albatta qaynagan bo'lishi va keyin ovqat deb atalgan bo'lishi shart emas. Har qanday narsa og'iz bo'shlig'idan oshqozonga tushar ekan, u sizda qandni ko'tarishga xizmat qiladi. Ya'ni birorta qand tushiradigan mahsulot yo'q aslida. Chunki nima yemaylik, hammasi qandni biroz ko'taradi. Faqatgina ularning farqi qaysidir juda ham sekin ko'taradi, qaysidir juda tez ko'taradi, qaysidir bir necha soatlardan keyin ko'tarishi mumkin, yo bo'lmasam hattoki bir necha marta ko'tarishi mumkin. Demak, yeydigan mahsulotlarning hammasi qandni ko'taradi. Demak, unda nima qandni tushiradi deydigan bo'lsangiz, qandni faqatgina yurish tushiradi. Ya'ni meditsina aralashmagan holatda aytyapman. Ya'ni meditsina aralashadigan bo'lsa, qand tushiradigan narsalar ko'p. Tabletkalar bor, insulinlar bor. Bularning hammasi qandni tushiradi, lekin meditsina aralashmagan va siz hayotingizga bemalol tatbiq qilishingiz mumkin bo'lgan, shifokor maslahatisiz hattoki qo'llashingiz mumkin bo'lgan yagona qand tushiradigan narsa bu yurish, harakat. Har qanday harakat qandni tushiradi. Qachon, necha marta ovqatlanasiz? Men sizni ovqatingizga chegara qo'ya olmayman. Har biringizni boshqara olmayman. Ya'ni siz 3 marta, siz 2 marta, siz 1 marta ovqat yeng degan bilan baribir bilganingizdan qolmaysiz. Biz o'zbekmiz. Bizda to'y, hasham, mana shunga o'xshagan narsalar juda ham ko'p. Tug'ilgan kun, ziyofatlar juda ham ko'p va biz nafsimizni boshqarish degan joyga kelganda ojizmiz aslida. To'g'risi, buni to'g'ri tan olaylik. Men ham shundayman, siz ham shundaysiz, atrofimizdagi boshqalar ham xuddi shunday. Demak, bunaqa paytda nima qilish kerak? Shunchaki ozgina xarakter shakllantirish kerak. Shunchaki ozgina yedizmi? Mana bilasiz, siz hozir ortiqcha yedingiz. Bilasiz yoki shuni o'tirdingiz, umuman yedingiz, nimadir qilish, sizda qandli diabet bor va qand ko'tariladi. Bilasiz, ichingizdan sezasiz mana shu narsani-da. Shunday yeb bo'ldingiz, masalan, qayerdadir o'tirib, uyingizda misol uchun ovqatlandingiz, yeb bo'ldingiz, dasturxonga omin qildingiz, o'rningizdan turdingiz, shunchaki 20 daqiqa yuring. Shunchaki yugurish shart emas. Hansirab, charchab bunaqa qilish shart emas. Shunchaki sekin, asta, chuqur nafas olgan holatda 20 daqiqa yurib bering. Kuniga 3 marta ovqat yeysizmi? 3 marta 20 daqiqadan yuring. 5 marta ovqat yeyishga majbur bo'lib qoldingiz. Misol, shunaqa vaziyatda siz 5 marta ovqat yeyishga majbur bo'ldingiz yoki nabirangizning qo'lida yoki farzandlaringizni qo'lida nimadir narsa ko'rdingiz, olma, nok, nimadir anor ko'rdingiz-da, yegiz keldi. Biz insonmizda, yeb qo'ydingiz. Yedingizmi? Yurib bering. Shunchaki hech bo'lmaganda yurish bilan hayotingizni bemalol o'zgartirsangiz bo'ladi. Esingizdan chiqarmang. Mushaklar qancha ko'p ishlaydigan bo'lsa, qand shuncha ko'p sarflanadi. Ya'ni insulin oladiganlar buni juda ham yaxshi biladi. Mushaklarga energiyani hatto insulinsiz o'tkazish imkoniyati faqatgina harakatlardagina bo'ladi.
qancha ko'p harakat qilsangiz, shuncha qand tezroq mushakka sarflanadi. Shuncha qonda baland turmaydi-da, mushaklarga sarflanadi. Yoki qaysidir tabletkani ichib uni sidik bilan chiqaraverishga majbur qilib qo'ymaysiz. U siz uchun sarflanadi, sizning mushaklaringiz uchun sarflanadi. Buni o'zingiz uchun yozib olsangiz ham mayli, shunchaki kulgili smile bilan yozib qoldirsangiz ham mayli, buni o'zimiz bilardik, buni menga o'rgatish kerak emasdi deb kommentlar yozib tashlasangiz ham mayli. Mayli, bemalol. Siz bilasiz, bilaman. Hammalaringiz bilasiz. Bilgan holatlaringizda yana takrorlayapman, chunki bizning ongimiz shunaqa. Qancha ko'p takrorlayversak, keyin odat tarziga aylanadi. Toki siz mana shu narsalarni odat tarziga aylantirmagunizcha, mana shu sizni hayotingizni o'zgartiradigan videolar qilishdan charchamayman do'stlar. Men har kun sizni hayotingizni o'zgartirish uchun nimadir hissa qo'shishga tayyorman va u uchun harakat qilaman, kerak bo'lsa jonimni beraman. Maksimal darajada harakat mendan, yetkazib berish mendan, amal qilish esa sizdan. Do'stlar, bemalol shunchaki har kun bitta narsani o'zgartiring hayotingizda. Bitta harakat qo'shing har kun. Hatto o'tirgan joyingizda, hatto yotgan joyingizda ham qo'llarni qimirlatib, bitta qo'shiqni qo'yib, shunchaki o'ynab berib ham harakat qilsa bo'ladi aslida. Bu qiyin ish emas. Shunchaki u sizning xohishingizga, u sizning xarakteringizga bog'liq. Agar juda erinadigan bo'lsangiz, qog'ozga yozingda-yu, qayerda o'tirasiz yozib qo'ying. Tur, harakat qil. Ismingizni yozingda-yu, yozib qo'ying. Yashashni xohlasang, yaxshiroq yashashni xohlasang, yotib qolishni xohlamasang, harakat qil deb yozib qo'ying. O'zingiz uchun yozib qo'ying. Qayerda ko'zingiz tushadi, hamma joyga yozib qo'ying. 5 daqiqa harakat qiling, 2 daqiqa harakat qiling. Muhimi harakat qiling. Bilasizmi, necha marta shu so'zni takrorladim? 100 martadan oshiq takrorlagandirman harakat degan so'zni. Ha, do'stlar, bizni hayotimizni o'zgartiradigan yagona sehrli odat bu harakat. Demak, bloknotingizni oling va yozib qo'ying. Qandni tushirishni eng arzon usuli, qandni tushiradigan eng arzon dori, qandni tushiradigan eng xavfsiz dori bu yurish. Qancha ko'p harakat qiladigan bo'lsangiz, shuncha oyoqlaringiz bilan bog'liq muammolar o'z-o'zidan yechilishni boshlaydi. Qancha ko'p harakat qiladigan bo'lsangiz, mushaklaringiz yaxshilanish hisobiga qon aylanish yaxshilanadi va qon aylanish yaxshilangandan keyin hattoki o'sha ko'zdagi xiralashishlar bo'lsa agar sizda, o'sha ko'zdagi xiralashishlar ham yo'qoladi. Qancha ko'p harakat qiladigan bo'lsangiz, qancha qon aylanishini tiklaydigan bo'lsangiz, qancha limfa oqimini tiklaydigan bo'lsangiz, immunitetingiz mustahkam bo'ladi va siz o'zingizni har kun kechagidan yaxshiroq his qilishni boshlaysiz. Va qarabsizki, qandli diabet tomonidan sizga qo'yilgan asoratlar agar allaqachon qo'yilgan bo'lsa, masalan sizga allaqachon polineuropatiya, allaqachon nefropatiya tashxislari qo'yilgan bo'lsa, ishoning, 1 yil harakat qiling, 1 yil tinimsiz har kun hech bo'lmaganda 5 kilometr, 6 kilometr harakat qilishni yo'lga qo'ying har kun. Qarabsizki, mana shu asoratlar sizdan ketishni boshlaydi va bu asoratlar sizni qiynamaydi. Bu asoratlar uchun har oy kapelnitsalar olishga majbur bo'lmaysiz. Bitta narsani esingizdan chiqarmang, shu joyga aytib o'tib ketay. Shunchaki qandni o'lchadingiz, shunchaki sifralar sizni hayotingizni o'zgartirmaydi. Sizning holatingiz sizni hayotingizni o'zgartiradi. Qand 5 bo'lishi mumkin, lekin sizning holatingiz yomon bo'lishi mumkin. Men tushunaman. 2 kun oldin, 3 kun oldin qand 15, 20 bo'lgan bo'lsa, qand 5 ga tushgan paytda sizning holatingiz biroz yomonlashadi. Lekin u ma'lum bir vaqt, 1 kun 2 kun, maksimal 3 kun bo'ladi. 3 kundan keyin hammasi o'tib joy-joyiga tushishi kerak. Agar joyiga tushmasa, agar sizda shunaqa holat bo'lmagan bo'lsa va siz shunchaki qonda qand darajasi 6-7 bo'lsa ham o'zingizni kuchsiz, harakatsiz, hech narsaga yaroqsiz his qilayotgan bo'lsangiz, faqat uyqu kelayotgan bo'lsa, boshingizni ko'tara olmayotgan bo'lsangiz, o'zingizda kuchli holsizliklarni sezayotgan bo'lsangiz, demak bu yerda organizm bilan bog'liq qandaydir muammolar boshlangan va bu muammolarning yechimi tizimli ravishda qandni boshqarish bilan bir o'rinda harakat qilish. Yeyish haqida keyingi videolarda gaplashamiz. Faqat hammani so'raydigan nima yeyishni ayt. Siz mana shu qayta-qayta aytgan harakat qilish tizimini, harakat qilish usulini o'zingizda shakllantiring. Yeyish sekin-asta bo'laveradi. Bitta narsani esingizdan chiqarmang, yana bir marta aytaman. O'zi bir kosa ovqat sig'adigan oshqozoningiz bor. Bir kosa ovqat sig'adigan oshqozon uchun ertalabdan kechgacha shuncha odamni suhbatini eshitasiz. Nechta menga o'xshagan shifokorlarni sizni hayotingizni o'zgartiradigan sehrli gapini izlab, ya'ni menga nima yeyish mumkin ekan deb izlaysiz.
Bir kunda o'nlab shifokorlar, men bilaman-ku, o'nlab videolarni tomosha qilasiz. Даже hatto kimlardir undan ham ko'pini tomosha qiladi, kimlardir qayta tomosha qiladi. Ya'ni ichidan yeydigan narsa izlash uchun. Juda ko'pchiligimiz shundaymiz. Do'stlar, iltimos, salgina e'tiborli bo'ling. Bir kosa ovqat sig'adigan oshqozon uchun buncha ko'p yeyishni o'ylamang. Ozgina mayli yeng, oshingiz bo'lsin. Yegandan keyin harakat qilishni bilish kerak. Shu uchun iloji boricha kamroq yeng, ko'proq harakat qiling. Hammasi juda ham ajoyib va bir umr sizni sog'lig'ingizni hech qanaqangi asoratli buzib qo'ymaydi. Salomat bo'ling, o'zingizni asrang do'stlar.